Kulu arzon ko'rdimiz kelib qoldi. 2022 avtomat karobka, oxirgi pozitsiya diskalarda 4 yumshoq baloni bor, archa balon. Mashinamiz yaxshi holatda. Xo'p, probegi 90 ming, metani bor, mashina tayyor. Shuni olasizlar, faqat haydaysizlar. Eshitdimi? Xarajati yo'q. Mashina olib faqat minish kerak. Vaqtni, gazini quyib, benzinni quyib, yursalang, minsalang bo'ldi. Xo'p. Ozgina kraskasi bor ekan, qattiq udari bo'lmagan. Ko'rsatib beraman ozini ham. Xo'p, Chexol zavodga polis olib kelgan, 92 ming. Avtomat karobka mashinamiz. Xo'p, zavodski metafon Malibu rol qo'yilgan. Xo'p, endi qaranglar, kraskasi mana shu oldi kapotda bor ekan. Mana bu qanotda kichkina fetnochasi bor ekan, jitcha. Mana buni sizlar uchun mana rasmini ham topib qo'ydim. Mana nomeri. Nomer va 01611NB. Mana xuddi o'sha nomer. Presetdagi kirib ketgan ekan. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, ashu presetdagi kirgan, ortiqcha udar bo'lmagan, qattiq udari yo'q. Yana ko'rib, любой ustalarni teshirib olishing mumkin. Bu qanotida yengil o'sha kraskasi bor ekan, qattiq udari yo'q xullas. Usulitr o'ziniki deyshatdi. Bemalol любой ustalarni olib kelib, teshirib olasizlar. Nima deysizlar? 10950 berib olamiz. 22-yil avtomat Cobalt'imiz. Bunaqa narx bo'lmaganimcha, kompyuter fikrlarni yozib oling, narxiga arziydimi? Sraz baraka qilib oladigan joyi. Bemalol telefon qilib olasiz, Farg'ona viloyat Kirgiliydan boshlaymiz.